Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Irq va irqchilik mavzusini davom ettiramiz. 1861-65 yillar orasida Amerika fuqarolik urushini boshdan kechirgan. Janub va shimol orasida qonli kurash kechgan. Natijada mamlakat birligi saqlab qolingan, quldorlikka barham berilgan qullar qo'yib yuborilgan. Lekin ko'pchilikka noma'lum faktlardan biri shuki, bu urushda qora talilar faol qatnashgan. AQSh fuqarolar urushida qora tanlilarning ishtiroki 1989 yilda ekranga chiqqan Shuhrat badiiy filmida namoyish etilgan edi. Unda ittifoq qo'shinlarining qora va tub aholi vakillaridan iborat 54-chi diviziyasi haqida hikoya qilinadi. Ammo mamlakatni ikkiga ajratgan va 620 ming odamning yostig'ini quritgan o'sha jangda qora tanli zobitlardan iborat boshqa polklar ham qatnashgan. Fuqarolar urushini saxtalashtirish orqali yaqinda AQSh milliy park xizmati 23-chi polk g'alabasini e'tirof etdi. Qora polk Shimoliy Virginiyaning Konfederatsiya armiyasiga qarshi jang qilgan. Qora tariximizni yodga olib, jang maydoni bo'lgan joyda ilk bor bunday ommaviy tadbir o'tkazyapmiz. 1864 yilning 15 may kuni Virginiyaning hozirgi Spotsilvaniya okrugida 23-chi polk qahramonlarcha jang qilgan. Uning a'zolari asosan 1863-64 yillarda qullikdan qochib, poytaxt Vashington atrofida yig'ilgan afroamerikaliklardan iborat edi. Ular shimol armiyasiga qo'shilib, 23-chi polk shu tariqa tarkib topadi. Janubdan qochgan bu odamlarning maqsadi uyiga qaytib, oila a'zolari va do'stlarini qullikdan qutqarish edi. Janglarni haqqoniy qilib sahnalashtirish uchun yuzlab odam kerak. Ishtirokchilar orasida tarixchilar ham ko'p. Vaqtimni va pulimni sarflab keldim va yozildim. Chunki Amerikada qolaversa xorijda ham kattalar va bolalar tariximizdan xabardor bo'lsin deyman. Tarixni hech qachon yaxshi bilmaganman. Qizig'i shundaki, maktabda tarix darslarini yoqtirmasdim. Ehtimol, ajdodlarimning tarixdagi o'rnini yaxshi bilmaganim uchundir. Xo'sh, qora tanli zobitlar oqlar bilan bir qatorda qanday jang qilgan? Ularga munosabat qanday bo'lgan? Oqlar sobiq qullar nimaga qodirligini bilmagan. Jang qiladimi yoki qochib ketadimi? Shu sababdan birinchi navbatda ular o'zaro ishonch o'rnatishi kerak edi. Bir-biri bilan yelkama-yelka jang qilgan sari oradagi ishonch ham oshgan va qora tanlilar polki afsonaga aylangan. Boshida qo'ldan nima ham kelardi deyishgan, ammo ular kuchini maydonda ko'rsata olgan. Sharoit juda og'ir bo'lgan, ayniqsa ichimlik suviga kelganda. Nafaqat erkaklar, urushda ayollar ham katta rol o'ynagan. Qora tanli ayollar nozigoyim bo'lmagan. Qattiq mehnat qilganmiz, ter to'kkanmiz. Afroamerikalik ayollar ittifoq armiyasining bir qismi edi. Bilasiz, Amerika bir davlat emas. Bir bayroq ostida birlashgan bir necha davlat sifatida gavdalanadi. Qayerdan kelgan bo'lmaylik, shu jamiyat taraqqiy topishida har birimizning hissamiz bor. Fuqarolik urushi sabablari hanuz bahs uyg'otadi, ammo jangda qurbon bo'lganlar, ularning mardligi tan olinishi lozim. Jerry Brown, Shohruh Hamro, Washington. Saytimizda turfa xil mavzularda bloglarimiz bor, ularni o'qing va fikr bildiring. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.